Vae, sami, yfc, kande, et, chde, muddata, aval, tugetse, va bilasanmi men ufc qanday qiziqarli gap aytishdi agar islom benilni muddatdan avval tugatsa unga ikki karra bonus berilar ekan va jastin geyji sani gaplaringdan norozi edi habib ufcga qaytish uchun ufc nima deyishlari kerak va oxirgi savol bir ikki oy oldin xabar bor edi ya'ni isan, rus, jamu, sablan, futbol, shart, namar, genken, san rus jamoasi bilan futbol shartnomasi imzolagan ekansan salom do'stlar siz daxshat mma kanalidasiz habib nurmagomedov intervyu berdi va biz buni to'liq sifatli qilib o'zbekchaga tarjima qildik albatta video tarqalishi uchun ko'proq odam ko'rishi uchun bitta dahshat layk like, bosing bundan tashqari bu kanalimizga obuna bo'linglar maqsadimiz 400 ming mingta obunachi hammaga rahmat daxshat ariyasi video oдinbet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi siz bu yerda топовый janglar matchlarda g'olibingizni aniqlashingiz mumkin pastda pisaniyada ssilka bor o'sha orqali <laughs> o'ting yoki <laughs> xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib promokod joyiga dahshat mma deb bizning promokodni yozsangiz <laughs> <laughs> eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1 million uch ming so'm beriladi siz spn kanalidasiz mani ismim mark va liniyada o'zgacha mehmon faqatgina yengil vazn sobiq chempioni emas balki jang san'atidagi dominant bo'lgan habib Nurmagomedov. habib ahvollar qanday qayerdasan nima bilan shug'ullanmoqdasan hey, salom mark ahvollar qanday Men bu yerda maqshlog'imda. hozir bo'lsa o'zimni zalim ichimdaman shaxsiy zalim uyimdagi bu sani uyingmi hey, ha bu yerda tepa qavat uy pasi bo'lsa zal demak sen hozir dagistondasan ha hozir man dagistondaman sanda bu yerda zo'r sharoitlar past qavat sani qo'lingda bu zo'rku ha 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 bu haqiqatdan ham yaxshi zal bu yerda sauna basseyn katta zal va hech qayerga ketishim kerak emas o'rnimdan turaman zalga kelaman trenirovka qilaman va lazzat olaman zubayra ufcd tagir ham islomda bo'lsa 9 ta ketma ket g'alaba va yaqinda ESPN uni jangini e'lon qildilar fevral oxiriga las vegasda asosiy jangda beniul dayrishga qarshi va bilasanmi man haqiqatdan ham ishonamanki bu ikki bola dunyodagi eng zo'rlari hozir bu dunyodagi eng zo'r yengil vaznlar bu kutilayotgan jang bo'ladi shaxsan man uchun ulardan kim g'olib bo'lsa o'sha kamar uchun jang qilish kerak keyingi yil o'rtasida bizda fevralda va mart oyida jang qilish kerak bo'lgan yettita yoki oltita bola bor biz bo'lsa amerikaga yanvarda boramiz hamma jamoa bilan kelamiz hammamiz kelamiz va shu yerda qolamiz har doimgidek san xoseda yoki aka havermendes bilan va bilasanmi ba'zilarida dam olib turish kerak shunga noyabrda va dekabrda biz ozgincha dam olamiz oilamiz bilan uyimizda bo'lamiz yanvarda bo'lsa uchib ketamiz fevralda va martda bo'lsa ov qilamiz tushunmoqdamisan burgutlar jamoasi ov qiladi ba'zilarda ov qilish uchun sen och qolishing kerak ammo sen och bo'lmasang sen ov qila olmaysan va hozirgi vaqtda bizning bolalardan beshtasida janglar bor yana bir ikkisi raqib kutishmoqda shunga fevralda va martda bizda katta shou bo'ladi katta janglar bilan darius shu mahaj jangida g'olib bo'lganlar kamar uchun jangga chiqishga majbur san bunga shubhalanmaysanmi right? right? Has to get title shot next, No, doubt. ha o'ylaymanki bu aynan shunday islom va beniyul kamar uchun jang qilishga loyiqlar hozir aynan shunday ammo bizda yengil vaznda da jarangdor ismlar bor ya'ni ularni inkor qilib ham bo'lmaydi misol uchun dastin parie va Justin geyji ularda ikkisida ham yaxshi ismlar ammo jangchi sifatida o'ylaymanki bular yaxshi ya'ni daryush va islam bu ikkisi Dustin va jastinda ancha yaxshi bu faqatgina mening fikrim boshqa bolalarda bo'lsa mashhur ismlar biz hammamiz bu qandayligini bilamiz ba'zilarda to'qqizta ketma ket g'alaba seriyasi titulgaga yetmaydi ba'zilarda sen o'zingga ism yaratishing kerak benil va islam bo'lsa haqiqatan ham 100% foizga pretenden jang kim g'olib bo'lsa kamar uchun jang qiladi ufc islomga daryusni mag'lub qilsang o'shanda kamarga jang qilasan deydi. Işte. va bilasanmi men ufc qanday qiziqarli gap aytishdi agar islom benilni muddatdan avval tugatsa unga ikki karra bonus berilar ekan juda ham qiziqarli bu albatta shaxsiy ishlar ammo men buni sanga va muxlislarga ulashmoqchi edim chunki bu juda qiziqarli va ufc bu jang bo'lishni xohlamoqda ufc ham islomga agar u benilni tugatsa ikki karra bonus oladi deyishdi daryusda qanday ahvol bu narsani bilmayman. I know know that um you you bilmaymanislom titl jangini olish uchun san ko'p harakat qilding unda to'qqizta ketma ket g'alaba u bunga erishishga ko'p narsa qildi va jastin Gage sani gaplaringdan norozi edi ya'ni yaqinda bu haqda aytgandi siz u bilan gaplashdingizmi bu savolni hal qildingizmi urushga yakun qo'ydingizmi bizning jangimizdan keyin biz, biz boshqa gaplashmadik ammo bilasanmi men Justinni hurmat qilaman va uni yaxshi ko'raman bu juda yaxshi bola 2016 yilda men vazn tashlaganimda uh, men horcher bilan jang qilishim kerak edi geji vazn tashlashda menga yordam bergan oxirgi bir ikki kun u man bilan bo'lgan o'shanda u yengil vaznda pfl chempioni edi ammo o'shanda bu wus of edi u chempion edi jastin juda yaxshi odam man faqatgina u haqida o'zimni fikrimni aytdim va mana shu hammasi islom kamar uchun jangga arziydi ammo man geyjini ham tushunaman uni janglari hammaga yoqadi chunki bu bola haqiqatan ham yuradigan highlight. bu mening fikrim ammo UFC da xohlagan vazn farqi yo'q va 9 ta ketma ket g'alaba bo'lsa albatta sen kamar uchun jang qilishing kerak bu narsaga majbursan demak san instagramda geji haqida yozmaganmiding chunki ko'pchilik bu narsani sani menejering ali yozgan deb o'ylashdi bu men edim bu man edim bu narsani men yozgandim pari oliveraga qarshi titul jangda kim g'olib bo'ladi deb o'ylaysan to'g'risini yoki kecha yoki bir ikki kun oldin men Dustin pareni murabbiyini intervyusini ko'rdim uh, Dustin Poirier coach like Matt ya'ni met Brown u yaxshi gapni aytdi qizil zona haqida va men unga qo'shilaman olivera kuchli bo'lgan joyga pare tushib qolmasligi kerak bu bola nima qilayotganini biladi u juda ham xavfli man o'ylaymanki agar dastin pare oliverani okean tubiga olib tushsa ya'ni o'zi va'da qilgandek, u g'olib bo'ladi ammo boshlanishdan kuchni ishlatib qo'ysa unda oliverada imkoniyatli bor Mening fikrimcha oltmishga qirq dastin pare foydasiga gap uning yaxshi kardiosi va ruhiyatida man shunday o'ylayman ammo alivera xavfli raqib va hozir u haqiqiy chempion unda to'qqizta ketma ket g'alaba u toni fergusonni mag'lub qildi boshqa sakkizta bollarni bo'lsa muddatdan avval yo'q qildi man uchun ularning jangi juda ham qiziqarli juda ham qiziqarli jang bo'lgan bo'lardi va man o'ylaymanki oltmishga qirq hisobida dastin parea foydasiga ha qiziqarli jang ammo sen qaytib g'olib bo'lgan jangchi bilan jang qilish darajasidagi qiziqarli emas shundaymi yo'q yo'q to'g'risi yo'q man sanga ishonaman sanga ishonaman habib ufcga qaytish uchun ufc nima deyishlari kerak hech nima va hech kim hech nima va hech kim bilasanmi bizda maqsad bor maqsad bor bu kamarni ortga qaytarish va buni islom mahajev qaytaradi u buni olib kelishi kerak ya'ni dagestonga qaytarish kerak va man unga ishonaman haqiqatdan ham uni xususiyatlariga ishonaman u bu narsani qiladi va bu narsa keyingi yil oxirida sodir bo'ladi u kammardni dagistonga qaytaradi floyd mayveer bilan jang uchun sanga katta summa taklif qilishganini eshitganman ya'ni boks qonunlari bo'yicha bu narsa haqiqatmi bu bir yil oldin bo'lgandi va bilasanmi dana manga bir vaqtlar aytgandi to'g'rirog'i alidan so'ragandi <laughs> ya'ni habib nega man unga qancha pul berishimni so'ramaydi deb bu qiziqarli lahza chunki ba'zilarda man odamlarga nimadir deyman ammo ular meni tushunmaydilar men bo'lsa boshqa narsani aytmoqchi bo'laman albatta hamma pullarni yaxshi ko'radi pul hammaga yoqadi pul juda ham muhim narsa ammo man uchun pul hammasi emas manda pullar bor hammasi yaxshi mandi ahvolim yaxshi va bilasanmi parvardigor bu pullarni ishlatishga manga vaqt bersa yaxshi bo'ladi pul topish bu bir narsa boshqasi bo'lsa bu pulni qanday ishlatishing bu bilan nima qilasan bu boshqa savol birinchi savolni men yopdim endilikda bo'lsa ikkinchi savolni hal qilmoqdaman o'zimni vaqtimni va pulimni qanday ishlataman va men bu narsani qanday ishlatishimni bilishim kerak ya'ni menga parvardigor bergan narsalarni Men buni qanday ishlataman chunki hamma narsaning yakuni bo'ladi hayotni yakuni kamarni yakuni sani hayotingdagi o'rningni yakuni bo'ladi bir kun bu dunyoda hammasi yakun topadi sportni man tugatdim endilikda oldimda hayot hayotimda manda boshqa sport bu mma emas bu haqiqiy hayot bu nima degani qaysi sport haqida gapirmoqdasan Like bu hayot bu hayot kletkadan tashqarida kletkada emas tushunyapsanmi man oxirgi o'ttiz o'ttiz uch yil kletkada yashashimga to'g'ri kelgan va bu ishni qildim bu bilan m har kuni shug'ullanardim hamma ishlarim sportga bog'liq edi Men kurashardim sparring qilardim yugurardim bu uchun hamma narsani qilardim enlikda m ozodman man oddiy odamlarga o'xshab yashamoqchiman aslida bunday yashash uh, g'alati emasmi chunki san butun umr sportda o'tkazding to'g'risini aytsam ha o'zgincha g'alati balki g'alatiemasdir man o'ylaymanki agar zo'r bo'lsang san zo'risan real hayotda bo'lsa kletkadan tashqarida bo'lsa ancha <little> bit... <imitra> qiyin hammasi tushunmoqdamisan ozgincha qiyin shunga manga ko'proq vaqt kerak man bitta vaqtda biznes qilib o'zimni ishlarimni qilib keyin sportsmen bo'la olmayman bu narsa mumkin emas bitta narsani tanlashimga to'g'ri keladi endilikda san oddiy hayot bilan yashamoqdamisan normal hayot yoki bunga hech bo'lmasa harakat qilmoqdaman ammo manga qiyin lekin harakat qilmoqdaman oddiy odam bo'lmoqchiman van uyg'onyopman va tushunmoqdamangi san aytganingdek o'zimni mashhur odam va shunga o'xshagan narsa ammo man o'zim bunga qo'shilmayman oddiy odam bo'lmoqchiman va oxirgi savol bir ikki oy oldin xabar bor edi ya'ni san rus jamoasi bilan futbol shartnomasi imzolagan ekansan bu soxta xabarlar unda gap nimada marti man yolg'on ma'lumotlarni boshqara olmaymanku bu hayotimdagi eng qiyin ish hamma xohlagan narsani yoza oladi ko'pchilik odamlar ko'radilar like qo'yadilar komment qiladilar nima qila olaman shunga bu xabar yolg'on Men futbolni yaxshi ko'raman ammo bu yolg'on xabar edi enlikta futbol sani rejang emasmi yo'q man futbol o'ynayman va o'ynamayman deb aytmayman va har doim bu narsa bo'ladi misol uchun xayriya matchi bo'lsa albatta bunda ishtirok etgan bo'lgan bo'lardim ammo professional darajada emas ammo real madrid mani taklif qilsa man qanday qilib inkor qilaman man o'ynayman ammo boshqa savol man ularga kerakmani yoki yo'qmi tushunmoqdamisan futbol bu qiyin sport turi yaxshi formada bo'lish tajribali bo'lish kerak ammo man hayriya janga taklif qilsalar yoki o'rtoqlik o'yiniga man albatta ishtirok etaman man futbolni juda ham yaxshi ko'raman va man uchun bu dunyodagi eng zo'r sport turi eng zo'ri boshqalari hattoki yaqin ham emas